Kechirasiz, aka, Hikmat akani uyini qidirib yuruvdim. Qaysi, anu gapirganda tupurib gapiradigan magazinchi Hikmatmi? Ha, o'sha. Anu xotinni tug'ilgan kuniga xotiniga moshina olib berib, adasini yubileyida adasiga ko'ylak olib bergan magazinchi Hikmatmi? Ha, o'sha. Anu jazirama issiqda konditsioner sotib, qo'yib berish tekin deb hammaga qo'yib yuborgan magazinchi Hikmatmi? Ha, o'sha. Ketdi. Qandoq borishni tushuntiraman. Setorani muzikasi bormi? Bor. Qo'y. Mana shu yerda to'xtatib yuborgin, ukam. Aka, magazinchi Hikmat Yunusobodda turardi. A biz Sergeliga kelib qoldik-ku. Endi tushuntiramanda, ukam, mani Yunusoboddan olgan joyim boru, o'sha yerdan 20 metr yo 19 metr, 18 metrmi, yo'q, 19 metr chapga burilsang, Hikmat magazinchini uyi. Aka, shuni boya aytsangiz bo'lardi-yu. Bo'lardi, lekin Sergelida ishim bor-da. Muhabbatim desang yorini yuz. Aka, iltimos, iltimos qilib so'rayapman, okajonim. 2 soatdan beri ko'chada olib yuribsiz. 2 soat bo'ldi ya. 45 gradus bo'lyapti issiq, balkim 50 gradus bo'layotgandir. Nafasim qaytib ketdi. Mana shu oynani ochib qo'yaylik, iltimos, aka. Manga qara, manga oson bo'lyapti deb o'ylaysanmi? Hozirchi oynani ochib qo'ysam, hamma ustimizdan kuladi. Oyna yopib o'tirsa, o, mashinada konditsioneri bor ekan deb o'ylaydi, tushundingmi? Obro' birinchi o'rinda turadi bizada. Chida, ozgina qoldi, 3 soat. Oh, блядь, rul qizib ketyapti. Latta pattang bormi? Latta patta bergan, shundoq rulni anaqa qilib olay, maykada boshqaraman shekilli. Man unsiz yasholmayman, ada. Man endi nima qilaman? Tamom bo'libsan уже, xotin shirin bo'lmay o'lsin. To'xta, man o'lsam ham shunaqa yig'laysanmi? Tar, chiq mashinadan. Kelin, katta telpagimni kichkina qilib keldim oldingizga. Bunaqa yurmanglar endi, yarashib olinglar. Oh, yangi тапочка oldingizmi? Qayting uyga. Adajon, qaytmayman. O'g'lingiz ikkita uzugimni olib sotib yuborganlar. Ishim bo'lmayapti deb. Ha, endi ona qizim, hayotda hamma narsa bo'ladida. Endi uyga qayting, jon qizim. Onangiz kim bilan urushishni bilmasdan mahalladagi itlar bilan urushib yuribdi. Qayting orqaga. Yo'q, adajon, qaytmayman. Tilla uzukdan keyin iPhone telefonimni ham olib sotib yubordilar. Ishim bo'lmayapti deb. Unaqa qilmang, shuncha yo'ldan keldik, benzin quydim, u pulga tarvuz olmoqchi edim. Uyda ovqat qolib ketyaptida, siz yeb qo'yardingizu oxirida, jon qizim. Yo'q, adajon, man hammasiga ko'ndim. Lekin adam nomlariga kredit oldirib, adam nomerlarini чёрный lab qo'yganini ko'tara olmayman. Qayt. Qayt. Ada, qayt. Ada. Qaytmaydimi? Qaytmaydi. Nimaga? Shuncha narsa qilib qo'yganingdan keyin qaytmaydi deb, bolam. Hammasini sizni qarzingiz to'lash uchun qildim, ada. Гнида конченый, shunaqa deyishingni bilardim. Hozir harorat qancha? 40. Piyoda ketasan. Ishlarni yuritamiz Nokia'da. Bir kun uya boraman, opa. Tony Montana dim. Xotining Instagramga chiqib olib, hammaga baxtli hayot sirini ochaman deydimi? Nimaga bu sir ochishga usta? Onang unga ishonib, qo'shnimizni конченый desa, borib qo'shnimizga yetib o'tiribdi. Erkagingiz sizni qadrlashi uchun unga befarqligingizni ko'rsating deydi. Sani moshina urib ketganda ko'rishga ham bormagandi, vaholanki o'zi urib ketgandi. Insofsiz. Bir yilda bir marta sayohatga chiqinglarimish. Ko'rdik, u sayohatga chiqdi, biz kredit to'ladik. O'zingiz uchun vaqt ajrating deydi. To'g'ri, uchta bolani biz uchun tuqqansizlar-ku, a? O'zidan salbiy energiya chiqaradigan insonlardan qoching debdi. Buvingni ko'rganda nimaga qochadi deyman. Har tong quyoshni kutib olingmish. Sani xotiningni uyg'onishi quyosh kuzatishga to'g'ri keladi-yu. Taqdiringizni begonalarga topshirmang debdi. Bu gapiga 100% qo'shilaman. Barakalla. Qachon chiqib ketasizlar uyimdan?